Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Yakuchevga kelganmiz. Akalar, Assalomu alaykum, o'pinchi bola kuzatuvchilari. Yakuchevga idishlari. Indekslardan. Yakuchevga ham challengeimizga qo'shdik. Hozirgina ikki pachka mexliklaridan tanlab oldim. Ikki pachkani berib yubormoqchilar, challengega qo'shilmoqchilar akamiz bizga. Xudo xohlasa, har bozor bir pachkadan biz ham ishlar tarqatamiz. Yakuchevga obuna bo'lib qo'yasizlar. Challengega qo'shdik, qo'shib qo'yamiz. Har bir bir pachkadan beraveramiz. O'qituvchi bola, Asushoes, Shohsoes, Yakut Choice. Yakuchoeslardan har bozor bir pachkadan beraveramiz. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Сразу tanishtirib qo'ying. Bularimiz baland podojli botinkalarimiz bo'ladi. Narxlari 57 mingdan. Bularimiz mexli norkalarimiz bo'ladi. Bularning har xil расцветка lari bor. To'rt xil расцветка da: qora, коричневый, tigr, tigrni ochi. Брошка lari har xil, sizlar xohlagan брошка larda qilib berilaveradi. Narxlari 55 mingdan. Norka modellari 55 mingdan mana. Брошка larni xilma xildan qo'yib berilaveradi, so'raveradi, zakaz qilsalaring. Yakuchoes.